tezkor xabar afg'onistondagi yigirma yillik urush qurbonlari soni ma'lum qilindi qadrli tinglovchi o'zbekistondagi hamda dunyo bo'yicha yangiliklarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishni xohlasangiz kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang ikki ming yigirma birinchi yil aprel holatiga ko'ra afg'onistonda oxirgi yigirma yil davom etgan urush vaqtida ikki yuz qirq bir mingga yaqin odam halok bo'lgan bunday ma'lumotlarni atson jamoatchilik va xalqaro masalalar instituti e'lon qildi ushbu statistikada tolibon 2021 yil bahorda o'z hujumlarini boshlagandan keyin qurbonlar hisobga olinmagan 2001 yildan beri afg'oniston va hamda pokiston jangovar harakatlar hududida 241 mingga yaqin odam o'ldirilgan ulardan 71 mingdan ko'prog'i tinch aholi bo'lgan deb aytilgan xabarda ta'kidlanishicha jangovar harakatlar to'xtagan kezlarda ham portlamay qolgan o'qdorilar hamda minalar sababli odamlar o'lishi jarohatlanishi hamda majruh bo'lishi davom etgan afg'onistonda 2001 yildan avvalgi urush va ixtiloflar afg'on xalqini joriy urush oqibatlari oldida juda zaiflashtirdi ushbu urush oqibatlari tozq ichimlik suvi yetishmasligi noto'g'ri ovqatlanish va tibbiy yordamning kamayganligi sababli yuqori kasallik darajasini o'z ichiga oldi barvaqt o'lim bilan bog'liq deyarli barcha omillar nochorlik to'yib ovqat yeyolmaslik yomon sanitariya sharoitlari tibbiy yordam ololmaslik atrof muhit holatlarining yomonlashishi joriy urush bilan yanada kuchaydi